Bugun sizlar bilan men Abdumalik Valiulloh. Bugun o'rtoqlarimiz hozir qo'shilishi kerak edi. Hozir qo'shilib qolishsa kerak. Mana ketdi, boshladik. Nimaga buni ustiga qo'yapsiz? Mana bitta do'stimiz ham qo'shilib oldi. Qani boshladik. O, ana ikkinchisi ham qo'shilib qoldi. Mana biz boshladik. Mana bizning do'stlarimiz qani edi? Mana bu yerda Nizomiddin. Qalaysan? Yaxshi, do'stlar, bitta temir ham topdim. Qani? Temir ham yaratamiz buni. Nizomiddin, men bittadan tomir topdim temir. Nizomiddin. Yaxshi, eritamiz endi. Men daraxt 36 ta yetadimi? Manga obuna bo'lganmisan ey? 37 ta manga obuna bo'lganmisiz? G'aram ko'latasi o'rtasiga. Interneting bormi? Daraxt g'amini yepam olib. Interneting bormi? Mana bitta tapichka bor. Interneting bormi? Mana versak qo'yishdimi? Men qo'ydim. Mana hozir bitta Ko'paytir, ko'paytir. Men ovqatga tegmasin. Ko'paytirishni bilasan? Ha, biz ketyapti ko'paytirdik ya, voyloq temir. Mana Temirni ko'paytiramiz. Yaramaslar, mandan o'rganish. Mana temir bor. Yo'q, o'zimiz bilmasam bilib qoldik. Ay, Aldama, mandan ko'rgansan. maniki bular. Ey, men erta olay. O'linglar tez-tez. Eritinglar, keyin anaqa cheksiz anaqa qilamiz. Temirni bas. Ha. Ovqatni birinchi qilaylik. Ha, xo'p, men anaqa yasab turaman. Ha. Pechkam bor mani. Men Ey, men nima kep qo'y topaman. Voyda 64 ta daraxt. Yur, Nizomiddin. Yana Daston 64 ta. qolmaydi. Qoladi. Naborot kechasi ishlashadi. Qolmasa o'zingdan yur. Hamma o'ziga qo'y Sen topsin. ketur. Menda уже ikkita juni bor. O'ynab ketaveramiz. Nima? Nima o'ldirding? Kechirasan, tegib ketibman. Hech menga teganim yo'q. Qani sen? Endi men adashib qoldim. Menda ham 3 ta jun, 2 ta jun. Ona, bo'ldi, men ketyapman yonlaringga. Hech nimamga tegma. Qo'y, mayoqda man kalla. Qoch, Kattaga urishadi, qoch. Men nima kalla? Qani sen narsalarim? Mayoqda kalla. Ko'paytirishni men sendan o'rganganman, bular mandan o'rgangan. Yeb, so'z. Qani ko'paytiradi? Topingchi. Sandiqqa kiramni ezib turib, bittasi ezib tursa ko'payadi. Bunga man o'rgatganman Minecraftni. Mani Давай, kimga toshkasi yo'q? iPhone Maniki. 7 Pro Max. Nomi. ketdi, ketdi. Abdulla, Abdulla chopchi. Yo, yoraman. Давай o'ynaymiz. Yorora ishonsinglar. Men urmanglar, men. Ey, jonim kam. Yeyapman. Meni ham urmanglar, men ana bitta Ketib yurib turaylik. Ey do'stlar, ey sandiq yasay, bo'l. Sandiq yasay, bitta. Ey bo'l, sandiqdan sandiq yasadik, qo'y sandiqni jun ko'paytiramiz. Jun ko'paytiramiz. Yo, to'g'ri, manga. Ey, uring, mol, manga hamma Ikkita jun juni. qo'ydim, ikkita jun. Hammasini tashlaylar. oldim. Uni olma olishim kerak-ku. Nimaga? Manga ulangansizlar, u kalla. Endi menda 3 ta jun bo'ldi. Boshqatdan olib yana tashla. Tashladim. Olmasan. Shh, olsan, ol. Tashlash. Yetar. Kallani olishim kerak. Mana men tashladim ikkita. Men sizga mana shu na ol. Bo'ldi. Daraxt kimda bor tasha? Mana tashladim. Daraxt manga. Bizga achiydi, na sanga beraman. Tosh ham Sen olsan oldingmi? Men tosh ketdim. Ha, yana tashladim, uchta tosh ber. tashladim. Yana uchta ber. Tosh tashladim. Taxtadan ber. Tosh Bo'ldi, tashladim, yetadi. Tosh tashladim. Ha, xo'p, yaxshi. Toshni o'zimiz bo'lishib olamiz. Senga ham daraxt. Mana, Daraxt olsana, Abdulloh. mana hammani divani shetga uxlab olaveramiz. Mani devana bormi? Yo'li bo'yida bittasida uxlash, e. Uxla Nizomiddin tez-tez. Kechqurun. Ye bular ketguncha. E, vallo tayyorga. E, vallo. Kallangga yaqin. Yo, assalomu alaykum. Nima bo'pti Abdulla? Abdulla, Abdulla. Nizomiddin saniki qoldi. Do'stlar, do'stlar. Divaning. Ha, Divaning. Loyda uxlamizmi? Ha, давай. Loydan? Nima bo'pti? Zatta uy. Давай, men loyga o'layman. E, taxtadan quraylik, men taxtaga olib turaman. Mana ikkita taxtam bor. Bo'pti, o'zimga tosh bolta yasab olay. Hattoki Tosh bor, sandiqda tosh bor, yibanlar. Men oldim toshni. Men qo'yaman hozir. Mana olish bitsin. Molganim yo'q. Men o'zimga da ketdik. E. Soch yo'q menda. Sen soch ko'rasan. Men uni qilaman. Sen uyda toshiga narsa qilasan. Mana. Man loy chapaman. He? Man loy. Loydan bas taxtadan. Taxtadan yasaymiz. Zo'r uy qilib. Men bo'lmasam ovqatni g'amini yeyman. Sen ovqat g'amini ye, biz uyni bitkazamiz. Kelgunimcha uyni chekib po'ki qilib qo'yish. Uyni tayini toshdan qilamiz u kalla. E, mana ovqatni qo'yib, tashlab berish ovqat. Bitta ovqat topdim. Sen Mana sandiqqa tushmas ekan harami. qo'ydan tushmaydi kalla. Mana ikkita tashlayapman sandiqqa kelish. Bittadan beraman, bittadan beraman. Birinchi Abdulla olsin iltimos. Birinchi Abdulla oladi. Davay ikkita tasha. Mana bu bittang ol. Men bitta oldim. Bo'ldi. Endi boshqatdan solish ko'paytiramiz. Davay, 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 davay. Men soldim. Sol san ham. Endi men oldim. Boshqatdan olib solish. Solish ekanini. E 90 olibman. Bo'ldi, soldim. Xullas ovqat g'ami cheksiz. Ey to'xtanglar, daraxtlarni ham shunaqa qilib ko'paytirsak-chi. Davay. Berdim men tosh tashladim. Endi daraxtlar bir stakdan qilamiz. Bo'ldi, ketdik, bo'ldi, ketdik. Ey kimni joni kam? Men davay, men bir stak tashlayapman. Ket. Tashladim. Valilla qolsin, valilla qolsin. Oldim. Bo'ldi, o'zingda bir stak bor. Oy yaxshi. Stop. Yana bir stak olyapman. Tashladim yana. Mana buni, mana mana daraxt, mana Ana, bo'ldi, kerak emas, kerak emas. Ikki stak bo'lib ketdi. E mayli. Mani kimaga tashladi? Patinkamni qaranglar, patinkamni qaranglar-da. Patinkamni qarashda chiqadi. Daraxt tashladi mana 20 ta. Men oldim. Ha? Endi Bo'ldi, sen yetadi. ol. Yetadi. Oq daraxt bekor olsin. E, menga unaqa daraxt tashlab berishga. Anu beradi senga. Tasha. E, tasadduqqa yiban. Yiban kimni sandiqqa? Oy, olganim yo'q, olganim yo'q, olganim yo'q. Ol ana, ashuni ol. Mana ya. 75, 75, Endi yuquramiz do'stlar. O'zlaring qurib olinglar. Men mazza Mana qilib. ikki kursa yetar. Ha, yetadi. Tosh ko'la, tosh kerak, tosh ber. Bor samarilloq tosh ko'ylab. E menga bitta anaqa beringlar, o'zim ko'lab kelaman. Ma, nizam pocha. Pocha deb qo'ymaysan, mana. Nima senga? Ozgina ishlatilgan. Mayli, men ketdim men. Kon ko'layman. E yo'q hali bekor. Ey, yer tagiga ko'ylama. Ha, Minecraftning oltin qoidasini buzasanmi o'zim? nimaga? Iya bilaman, tuzoqqa tushdim. Xayr. To'xta, nima uchun qo'yasan? Mana men ko'lab chiqsam bo'ladi. Ana men o'zimga napoya qo'yib oldim. Ha, o'zim Tosh boshlandi. Bila qornim yomon o'tirib bo'ppan. Ketdik, bolalar yurib turaylik. Ketdi, ketdi, ketdi. Yor vor ey. Mana tosh ko'lashda g'amini yeyapman hozir. Toshni ham ko'paytirsak-chi, shunaqa qilib. Ya qari. E, o, urilma mani, qatta urding. Axir men bu yerda bo'lsam, to'g'ri to'rtburchak usulida sakrashni mashq qilayotgan bo'lsam. Hop, hop. Mani, yeb bittada to'ldirib qo'ydi. Jonim o'z mani. Menga jicha narsa tashlab beringlar. Bitta KFC ketdi. Dastavka, dastavshik keldi. Dastlabki tashlab bitta KFC'dan. Va rahmat. Hozir men ketgan bo'laman. Appagat. Kirgan qani? O'g'ri. Olganim yo'q edi. Kim oldi kirgani? Emcha kichkina uy ko'ryapsan, Abdulla. E, tayi toshdan bo'lardi buni. Hech nima qilmaydi. Bizga ham bo'laveradi. Hozir Davay, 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 davay. ketdik endi. Yasab ola. Qancha joning qoldi qarachi? Ko'p hali jonim bor. Sen tashlab ber, sani ikki stak bor. Anuni qani joni? Niye bilan joni ketib bo'lyapti o'zi. Ketgani yo'q. So'ng qaraymi? E, daraxtlar qo'yib. Bir daraxt kerak ekan, qo'yaylik. Ne qilib? Beshi bo'libdi. Tomini oqtar, tomini oqtar. Mana 20 ta daraxt oqib. Og'alaringiz. Hayda, ketdingmi? Yo'q hali. Uyni bitkazib olaylik, hech bo'lmasa. Mana kelyapman, mana. E, daraxtlar qurdaman. Mana daraxtlar bor. Qoch. Tag'dan qurib kel. Iya bilan, teshik ketdi. E, mayli, mayli, mayli. Ha, baribir qilamiz u. Menga piliski berish. To'g'ri, plyuscha mazza. Plyuscha mazza. Bo'lish qurishma. Qani? Bir blokka tiqilib qolibdi. Mana buni yemanlar. Yeman. Cho'pdan daraxt qoladi ichida. Vallahi shuncha bor. Haram hali. Mana manikini ko'rish. Aplaringizga. Ketdi, ketdi. Bo'l, yaramas, yaramas. Bizni qamab qo'ydi Abdulla. Bizni qamab qo'ydi. Yaramasda alamimni olaman. Sachala ketdim. Qaytib ketdim. Ha, o'zing bilganingni qil, hamma narsani yo'qlading. Bo'pti, ertaga ulanaylik. Ertaga VIP bo'ladi vaqtimiz. Bo'pti Abdulla, seni ham chopar urayim, narsalaring menga bo'ladi. Bo'lmasa yo'qolib Ha, qoladi. bo'lmasa yo'qolib qoladi narsalar. Bo'ldi, ketdik. Ertaga shu taym. Obunachilar, kechirasizlar. Ham videomiz shu payt tugab qoladi. Bo'pti.